Tinch yurma, Davlat, sen. O'tir, Muhammad. O'tir. O'tir, bolam. Stop bosamiz. Bu yoq tarafingiz yaxshi. Mana ko'ringda. Mana burun to'sig'i, bu chig'anoq, mana nafas oladigan joyingiz. Yaxshi bu. Siz ham kelingda. Mana burun to'sig'i, mana bu chig'anoq, mana o'rtada nafas oladigan joy. Bu yoq taraf yaxshi. Chapida ozgina qiyshiqlik bor. Nafas og'izdan olib turamiz. Mana bir ringga qilib ko'rish kerak ekan. Stop bosamiz. Mana burun to'sig'i uni qiyshayib turibdi. Chig'anoqqa tegib qolgan даже mana bu yerda. Mana nafas oladigan joyi yopib turibdi. Ya'ni mana bu hisobiga-da. Rostmi? Buni to'g'irlash kerak bo'ladi. To'g'irlab, to'g'ri qilib qo'yish kerak. Nafas ochish, nafas olish zonasini ochish kerak edi. Hozir chig'anoq mana katta ishib turuvdi. Men dori sepdim-ku, sal qisqardi-da bu. Hozir ochildimi burningiz? Qaraganda.